Assalomu alaykum obunachilar, qandaysizlar, yaxshimisizlar? Bugungi videomizda Mr. Beast topshiriq beradi, короче, 100 ta odamdan biz tirik qolishimiz kerak. Assalomu alaykum obunachilar, yaxshimisizlar? Qani, qayerdasan, ey? Nima bu? Ayni. Ey, Bo'yda qil. Oldim. Ha. Uzoq qil, tepaga uzoq qilgin. O'shanda ko'rinadi. Tushayotgani. Mana. Bo'ldi, bildim. O, tez tez. Kelyapti, o. Yaxshi. Oldim. Yaxshi. Oldim. Olgan bo'lsang, чётко, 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 чётко. Berma, sariqda olaver yana kelayotgan bo'lsa. Oldim. O'ldi, hali nechtasi o'ldi, yaxshi. Mana nima mazzami? Uy olmos tepaga. Pul olaman yana. Aka, qilaman buni. Yumruqsi bor ekan. Qanot, Bunaqasi. Qanot olganda, qanot oddiy narsa. Anaqa sotib olgan. Bilaman. Ochildi. Mana orqaga sotib. Ya, menga bermadi obunachilar. Nimaga menga bermadi? Bermadi. Nimaga? Nimaga? Granata emas. Bundan ong. Keyin ketadi. Unda ketmaydimi? Yo'q. Nimasi ketiladi? O'llaring hamma. Qachon portlaydi? Man qilaman buni. Himoya olganmi? Ha, himoya olibdi qalqon. Bo'ldi. Kim bomba olib? Cho'tdam Abdumalik, shu yerdanmisan? Yaqintirib qo'ydi. Yana. Ya, qo'li narsalar keldi. Ana ekan. Oldin yuradiganimi? Ha. Qo'li narsalar bitta. Yana qalqon. Qalqon olganmi? Ha, bitta. Mana nima olsam bo'larkan? Qanday? Mana olsam bo'ladi. 30 mingga. Oldim. Ha? Ko'pkarlamalaring. O'lmayman endi. Uy. Chiqdim. Uyga ichiga kirib olish kerak ekan. Uyga ichiga kirib olish kerak ekan. Hech narsa bo'lmasin. Ana o'lyapti. Ketdik kelamiz. Nima qilasan? Turdingmi? Yeb tur, qizim. Yeb. Qalqon olib qo'yay. Yana nimadir tushyapti. Yana uy, yana uy. Meni ko'rinmayapti. Uyga ichiga kir. Uyga ichiga kir. Uyga ichiga kir. Yo'q, ana. Qulaydi. Osmonda turishim qara. Ha, bilib turibdi. Lekin nima qilib turibdi menda? Ketdimmi? Ha? O'zingizga tashqariga chiqib ketadi. Yo'q, tashqariga chiqmadim. Mana nega? Keslama. Pul berdi, oldim. Oldingmi? Oldingmi? Yo'q. Bo'ytsam ekan. Yana sumka. Mana aytdim, sumkalar ko'p ekan. Yi, soqqan soqqa yeb. Soqqan soqqa yeb bosmadim. Qani soqqan? Yi, Sakrash, sakrab tur. O'lasan ya. Sakrash ham bormi ya? To'xtash ham bor hozir. Boshqa narsa. Boyagi Granata. Otasiz. Oldim. Oldim. Yips. Yaxshi. Siz bombalarni yonidan. Baribir pul berildi. Bilaman, baribir olib qo'yishim kerak. Oldim. Ketib portlab ketdi hozir. Portlar. Ne portlatmaysan? Portlatishimiz kerak. Yomon odam qara. Ye, негр. What's up, негр? Ye, Ketdik. Ana, anaga kirish kerak. Gul. Endi kiraman desam, yo'qolib qoldi. Ana. Men ham Qizil bo'ldim. Anam. Qizil yo'q, qizil. Qip-qizil. Yana biz o'lib qolsak ya endi. Ey. Unaqa bo'lmalaring. Qizilni nima bilaman? Yashil bo'libman. E, mana bos. Birinchisidagini bos. Bir u o'zingni u. O'sha birinchisidagini. Ha. Siz dedingiz. Ikkinchisidagimi? Hı. Menga berishmagan bo'lsin ish qilib. Sen men qizil bo'libman. Qizil bo'ladi. E, o'ldi bir xillari. E, men ham o'ldim. O'lib qoldim. Братишка. Братишка yurishni qara, братишка. Sen botsan kerakchi. Men botsan. Siz bu. Soqol orqangda, orqangda. Ana, ana soqoli. Ding. Imom magnitda bo'lgan qara. Otasiz. Ha, pullar tiqilyapti, buni olmaysan, bot. Yo'lda. A, otasiz. Soqqani soqqaga bosyaptimikan? Yo'q. Mazzami senga, ukami? Buni men chaqirdim o'zi, Mr. Beast o'yinini o'ynaylik deb. Yo'q, yo'q dedi. Lekin ana ko'ryapsizmi, soqqani soqqaga bosyapti. 16 dollar. Eh, 16 ming. Yot, yot tez-tez. Uxla. Uxlatishga olib Ay, kiyimidan kiyib olgan kiyimidan qaranglar-da. Yarashmaydigan kiyimdan kiyib oladi-da yana. Meniki siznikidan zo'r. Bunaqa, bunaqa. Bizda unaqa so'lka kiyish yo'q aka. Bundan zo'ri bor. Hali ko'rsataman. Ana uchib yuribdi. O'ldir, ana o'ldi. Mana bu yerda joy bor. Yotolmadi-da. O'ldirib qo'yay dedi. Bularni uchib yuraveradi ekan. Ana yotdi. O'ldi. Hammasi shuni qo'ylaydi hozir. Nima bu? Qara, qara, o. Kichrayapti. Anaga turib ol. Ha, bu ana edi, ha. Esimda yo'q. Pastga tortib ketdi. Ding ding. Ding. Dong. Bot, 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 bot. Tush pastga tortib ketaveradi u. Bilaman. Chiqib O'lib qolsang, ha, botga o'xshab. Relax bo'larding. Qara, bot qaranglar-da. Chiqolmaysan etki. Bo'ldi, tugadi. Akam botlar. Men yana qizil bo'ldim. O'zi yashil bo'lmoqchi. Yashil bo'lmagan, bo'lmaysanmi? Qizilga tushib qoldingmi, qizil bo'lasan. Men qarang. Minecraftning yanisi. Kecha qoldi. O'lding. O'lding. Senda ne tugma chiqyapti? Menda chiqmadi boya. Mana boya menda ham chiqmadi. Shuncha o'ldingmi? Buni bosish kerak endi. Ne bosasan? Ha, ne bosasan deyapman. Ochkingga sani. Tekin ochkimi? Botsan. Tekin. O'zingizga ham tekin, ha? Tekin emas. Tekin. Obunachilar, sizlar like va obunani bosib qo'yinglar. Hali bundan-da zo'r videolar oldinda. Sizlar faqat like va obuna bosib qo'yinglar. To'ppa to'g'ri. Ham kommentga yozib qo'yinglar. Abdumalik zo'r bo'ladi deb yozib qoldiramiz obunachilar. Xursand bo'lardi. To'g'rimi? Men o'lmayapman hali beri. Qizil bo'lsa o'lasan. Teginga. Qara, tupiga kirib ketib qolma. Bu oxirgisi yo'q. Qara, yer qolmayapti. Uch urishni qarang, mana shu tirik qoladi, zo'r. Ha? O'ldimi? Yo'q. E? Mana shu tirik qoladi, zo'r. Jetpack yog'ini. Nima bo'lyapti? Ha, jump qilyapti, ha, sakrashdi. Oyog'im kuydiryapti. Ay, ay, oyog'im. Yapti. Bo'lib qilaman. Bo'ldi. Endi nima deyapti? Ukam, oxirigacha bossa, like va obuna. Ey, bos, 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 bos. Qalin. Ey. Nima bo'ldi? Bilmayman. Mana qizni qaranglar. Obunachilar, xayr. Yaxshi dam olinglar. Like va obuna esdan chiqmasin. Like va obuna bosib qo'yinglar. Xayr.